Assalomu alaykum, qadrdonlar. 2026-yil 14-yanvar. Bizda yuklar chiqyapti. Zakazlarga tayyorgarlik ko'rilyapti. Ladillar kesib kelingan 6 qarshi, 7 qarshi bolalarimiz chiqyapti. Kimga qanaqa materiallar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kaminat Taxta bozor. Bolalar cheklanmagan miqdorda bor. Bozorda ham, piloramada ham. Aloqaga chiqaverasizlar. Tabriklar chiqarishyapti. Kimga qanaqa narsa zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.